Hali ham arizalarni qo'lda ko'rib chiqyapsizmi? Kelajakka qadam tashlash vaqti keldi. Biz quyidagi imkoniyatlarga ega bo'lgan intellektual yordamchilarni o'rnatamiz. Instagram, Telegram va veb saytda mijozlarga javob berish, mahsulot va xizmatlaringiz haqida ma'lumot taqdim etish, aloqa ma'lumotlarini to'plash va ularni darhol amoCRMga kiritish, uchrashuvlar belgilash va vazifalarni menejerlarga topshirish. Yordamchi dam olish kunlarisiz 24 soat ishlaydi va 10 soniya ichida javob beradi. 2 oy ichida sun'iy intellekt yordamchimiz 1800 ta arizani ko'rib chiqdi, 500 ta uchrashuv belgiladi va bularning barchasi xodimlar sonini ko'paytirmasdan va muloqotda yo'qotishlarsiz amalga oshirildi. Siz ham sun'iy intellektni o'z biznesingizga joriy qilmoqchimisiz? U holda bizga ariza qoldiring. Hali ham arizalarni qo'lda ko'rib chiqyapsizmi? Kelajakka qadam tashlash vaqti keldi. Biz quyidagi imkoniyatlarga ega bo'lgan intellektual yordamchilarni o'rnatamiz. Instagram, Telegram va veb saytda mijozlarga javob berish, mahsulot va xizmatlaringiz haqida ma'lumot taqdim etish, aloqa ma'lumotlarini to'plash va ularni darhol amoCRMga kiritish, uchrashuvlar belgilash va vazifalarni menejerlarga topshirish. Yordamchi dam olish kunlarisiz 24 soat ishlaydi va 10 soniya ichida javob beradi. 2 oy ichida sun'iy intellekt yordamchimiz 1800 ta arizani ko'rib chiqdi, 500 ta uchrashuv belgiladi va bularning barchasi xodimlar sonini ko'paytirmasdan va muloqotda yo'qotishlarsiz amalga oshirildi. Siz ham sun'iy intellektni o'z biznesingizga joriy qilmoqchimisiz? U holda bizga ariza qoldiring.